Assalomu alaykum, hurmatli ayollarimiz. Barchangizni kirib kelayotgan 8-mart bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ushbu fursatdan foydalanib barchangizga sog'lik, salomatlik, muvaffaqiyat, oilaviy baxt hamda hamohanglik tilagan holda mana shunday ajoyib Ekvadordan olib keltirilgan Galant atirgullarini minimum 100 bittasini sizlarning uylaringizda bo'lgan erkaklar nafaqatgina 8-mart kuni, balkim har kuni sovg'a qilishlarini men tilakdoshman. Aytgancha bunday gullarni biz New York'ta bizni vatandoshlarimiz ochgan Fiori Flowers magazinida hamisha sotib olamiz va fursatdan foydalanib ushbu magazinga va ularni rahbarlariga o'z minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Xudo xolasa yaxshi kunlarda. Qolaversa Mr. Otabek TV kanalida va Fiori Flowers magazinida ko'rishganda, ko'rishguncha.